To'rtinchi hafta. Nega hamma muvaffaqiyatga erishmaydi? G'orda yashash odamlarni qoniqtirmay qo'ygan va ular o'z hayotini yanada qulayroq qilishning imkoniyatlarini izlay boshlaganlaridan beri bu savol insoniyatga tinchlik bermay keladi. Ehtimol, omad va omadsizlikning xususiyatlarini qiyoslash bu savolga javob berar. Muvaffaqiyatga erishayotgan odam aynan nimani istayotganini aniq biladi. U o'z maqsadiga yetish jarayonini rejalashtiradi, unga erishdagi imkoniyatlariga ishonadi. O'ylaganlarini amalga oshirishga iloji boricha ko'proq vaqt ajratadi. Omadsiz odam esa boshqalar omadi chopganligi tufayligina muvaffaqiyatlarga erishadi deb o'ylaydi va hayotda o'zining aniq maqsadiga ega bo'lmaydi. U faqat sharoit majbur qilgandagina biror bir tashabbusni namoyon qilishi mumkin. Ishlari muvaffaqiyatga ketayotgan odamni o'z rejalari va maqsadini amalga oshirish uchun xaridorlarni jalb eta oladigan yuqori toifali sotuvchiga qiyoslash mumkin. Omadsiz odam boshqalarning faqat kamchiliklarini ko'radi va o'zini shunday tutadiki, uning salbiy munosabati atrofdagilarga ham oshkor bo'lib qoladi. Ishlari muvaffaqiyatga ketayotgan odam biror narsani gapirishdan oldin uni aql tarozisida tortib ko'radi. U odamlar bilan muloqotga kirisharkan, o'zining har bir so'zini puxta o'ylab ko'radi. Yoqtirishini ko'rsatish uchun ijobiy jihatlarga ko'proq urg'u beradi. Noroziligini iloji boricha kamaytiradi yoki umuman diqqatini qaratmaydi. Omadsiz esa buning aksicha yo'l tutadi. Ko'pincha afsuslanib yoki hovliqib gapiradi. Bu esa vaziyatni faqat taranglashtiradi xolos. Ishlari muvaffaqiyatli ketayotgan odam biror narsa haqidagi fikrini faqat muammoni puxta o'rganib chiqqandan so'nggina bildiradi. Omadsiz esa muammoning mag'zini chaqib ham o'tirmaydi. Ko'pincha yetarli ma'lumotga ham ega bo'lmaydi. Ishlari muvaffaqiyatli ketayotgan odam boshqalar, ayniqsa ko'p taraflama o'ziga o'xshaydigan insonlarga nisbatan xayrixohlik bilan yondashadi. Ular bilan do'stona aloqalar o'rnatishga harakat qiladi. Omadsiz odam esa faqatgina o'ziga foydasi tegishi mumkin bo'lgan odamlar bilan tanish-bilishlikni yo'lga qo'yishga urinadi. Ishlari muvaffaqiyatli ketayotgan odam samimiy va sabr-toqatga ega bo'ladi. Omadsiz odam esa atrofdagilardan ajralib turadi, sabrsiz bo'ladi. Maqbul vaziyat va do'stona ko'makdan foydalanish imkoniyatidan o'zini mahrum qiladi. Ishlari muvaffaqiyatli ketayotgan odam hayotdan ortda qolmaydi. Nafaqat o'z biznesi, kasbi yoki atrofdagi yuz berayotgan, balki butun dunyodagi voqealarga g'oyatda qiziqadi. Omadsizni esa aksincha faqat bir zumlik manfaatlar qiziqtiradi. Nima qilib bo'lsa ham ularga erishishga intiladi. Ishlari muvaffaqiyatga ketayotgan odam doimo ijobiy kayfiyatda bo'ladi. U quyosh ostida o'z o'rni borligiga va muvaffaqiyatlar u taqdim etuvchi xizmatlarning sifati va ko'lamiga bog'liq ekanligini yaxshi tushunadi. O'zidan ketayotganlardan-da ko'ra ko'proq va yaxshiroq ishlash uning odatiga aylanib qolgan. Omadsiz esa ortiqcha kuch sarflamay yoki o'ziga tegishli bo'lmagan narsalardan foyda chiqarib olish imkoniyatlarini izlaydi. Buni uddalay olmaganda esa atrofdagilarni ochko'zlikda ayblaydi. Muvaffaqiyatga erishgan odam shukr qilishni va atrofdagi insonlarga yordam berishni unutmaydi. Omadsiz esa hech narsaga ishonmaydi. Uni faqatgina boshqalarning hisobiga erishiladigan mol-davlat qiziqtiradi xolos. Oxir-oqibatda ishlari muvaffaqiyatli ketayotgan inson va omadsiz odamning so'zlari hamda ishlardagi farq kattalashadi. Har bir inson o'ziga va atrofdagilarga bo'lgan munosabatiga mos keluvchi hosilni o'radi.